Республикада текстил соҳасини ривожлантириш тадбиркорларимиз томонидан бозори чаққон маҳсулотлар ishlab chiqarish uchun imkoniyatlar yaratilgan va bu borada ishbilarmonlar ham milliy mahsulotlar tayyorlab ichki va tashqi bozorni tekstil tovarlari bilan ta'minlashga erishmoqdalar. Albatta bu yaxshi, ammo do'konlarimiz rastalardan joy olgan barcha kiyim-kechaklar sifatiga to'liq ijobiy baho bera olamizmi? Ayni masalaga Lobar Mirsoatova to'xtaladi. Avvallari onalarimiz farzandlari uchun kiyim-kechak xarid qilayotganda keyingi yilga ham mo'ljallab 1-2 o'lchami kattaroqini olishardi. Ammo hozircha, hozir ham shundaymi? Aniqrog'i o'zimizda tikilayotgan trikotaj mahsulotlari haqida yurtdoshlarimiz qanday fikrda? Voy, sifat, rangi joyida bo'lsa ham oladi. Rangi chiqib ketadi-da, shuncha однотонный olishga harakat qilamiz. Bitta yugansa keyin kiygizam kelmaydi. Tikishi ichkaridan chiroyli nima? Sifatsiz tikishlarida iplari chiqib yotardi. Uychigi kiyishligi yaxshi-da, ko'chalikligi lekin cho'zilib ketadi. Ta'kidlanganidek, narxlari arzon va paxta matosidan tayyorlangan kiyim-kechaklar ko'pchilikka ma'qul, ammo sifati borasida bunday deya olmaymiz. Bozorlarda o'rganganimizda mahalliy ishlab chiqaruvchilar tomonidan ikki xil mahsulot tayyorlanishi ma'lum bo'ldi. Bular eksportbop va ichki bozorga mo'ljallangan kiyim-kechaklar. Albatta, tashqi bozor uchun ishlab chiqarilgan kiyimlarning matosidan tortib tikilishi va bezaklari ham yonbop va sifatli. Ammo o'zimiz o'z farzandlarimiz uchun chiqarilayotgani esa mendan ketguncha egasiga yetgunchami? Shunday holatlarda bo'ladiki, ya'ni ximicheskiga borganda yaxshi buzilgan deb boradigan bo'lsa, bir yuvgandan keyin sifati buzilgan va bundan kelib shikoyat kelib tushadi. Bir narsa ham hozirgi kunda tadbirkorlar ham ko'p imkoniyat berilgan, ishlab chiqaruvchi bizda ham juda ham yaxshi, lekin shu narsani yodda tutishimiz kerak. Yashirin iqtisodiyot ham o'z faoliyatini doim yuritib keladi. Bizda shunday ko'p ba'zi bir o'zimizni tadbirkor, yetakchi tadbirkorlarning mahsulotlari nomasi chiqiladi, lekin o'sha tadbirkorga yuzlanganda u o'z bexabarligidan foyda topadi va bizga shu narsani ko'rsatadi. Yoki bo'lmasa brend ostida deb sotiladi va aldanib qolganliklarni kuzatib qolamiz. Mutasaddiy tashkilotlar yashirin iqtisodiyotga barham bersagina bu narsa yo'qoladi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Kiyim-kechaklar do'kon rastalaridan joy olgunga qadar sifatini kim nazorat qiladi? Bugungi kunda bizning laboratoriyamiz tomonidan mahsulotda sifat va xavfsizlik ko'rsatkichlari sinov ishlari olib borilmoqda. Xususan mahsulotni havo o'tkazuvchanligi, elektrolaj darajasi, gigroskopikligi, rang mustahkamligi, fizik mexanik xususiyati tekshirilib borilmoqda. Laboratoriyaga yaxshi olib kelib turib, bozorga yana sifatsiz mahsulotni chiqarib boshlansa, iste'molchilardan reklamatsiya agar har xil shu mahsulotni sifatsiz haqida bizga kelib tushadigan bo'lsa, arizali ishlab chiqaruvchi tomoniga jarima yoziladi. Ham sifatli, ham chiroyli kiyim-kechaklar arzon bo'lmasligini hamma yaxshi biladi. Ammo alam qiladigan joyi mahsulotlar bozoriga qarab tayyorlanishida. Axir biz ham farzandlarimiz ham eng a'losiga loyiq emasmizmi? Narxi ko'tarsa, yaxshisini olavering bo'lmasa deyotgan bo'lishingiz ham mumkin. Ammo besh qo'l barobar emas, hamma ham chet elnikini qimmatini sotib ololmaydi-ku.